Crown brendidan zaryadkali отвёртка. Ixchamligini qarang, qutisi ham chiroyli, ichini qarang. Ichi ham juda ham chiroyli joylashgan. Hozir buni sizlarga ishlatib ko'rsatib beraman. Qulayligini qarang. Uyda kichik ishlarni qilish uchun yoki moshina usta akalarimiz uchun, mebelchi usta akalarimiz uchun juda ham qulay instrument. Обшивка ni ochish uchun va kichik-kichik boltlarni burash uchun juda ham qulay. Buni yana bitta funksiyasi bor. Knopkasini bosasiz. Qarang. Mana. Bu holatda ishlatsangiz ham bo'ladi. Скорость lari ham bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gacha скорость bor ekan. Endi buni ichidagi насадка larini ham ko'rsatamiz. Xo'p. Зарядник i bor ichida va mana bunaqa насадка si ham bor. Насадка sini qutisini chiroyligini qarang. Ichida har xil насадка lari bor. Xullas, juda ham ixcham va ishlashga juda ham qulay bo'lgan instrumentlardan biri. Narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 299 900 so'm bo'ladi. Doimiy mijozlarimiz uchun yana kelishtirib beramiz.